assalomu alaykum hunma youtube tomoshabinlar bugungi videomizni toshkent shahridagi yana bir obyektimiz tugadi kafel terish oboy летний кухняla o'sha mana o'choq qozon qurish xizmatlari bor toshkent shahar bo'yicha bemalol murojaat qilaverasizlar под ключ remont натяжной потолок mdf gipsokarton xohlagan o'sha masalan dом kvartiralar под ключ ustaqa ter yurgan bo'lsangizlar azizlar bemalol mana shu ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar ustamizga whatsapp telegram ulangan ko'p yillik tajribaga ega mana kafel terish o'sha летний кухняlar aboy shu jamiki qurilish kerak bo'ladigan asosiy o'sha eng ko'pi batkul shirimollar santexnika eлектричество aloqaga chiqaverasizlar bemalol ishlariga baho berasizlar mana toshkent shahrida zakaz tugadi лitный kuhnalar mana o'sha o'choq tandir qozonga joy qilib berishgan mana baho berasizlar ishlariga hammasini universal komplekt qilib berveihadi patalogini ham o'sha devorlariga ishlov berishlarini ham barchasini xizmatlar mavjud натяжной aboy hammasini pol потолоk barcha xizmatlar mavjud toshkent shahridan zakaz tugadi aloqaga chiqaverasizlar ekrandagi raqamlarga ustamiz zakaz olishadi bemalol ko'p yillik tajribaga ega hammani topganiga alloh baraka bersin sog' bo'linglar bizni kuzatib boringlar videoni oxirigacha ko'ringlar yoqqan bo'lsa layk kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa toshkent shahar bo'yicha aloqaga chiqaveramiz hammaga rahmat instagramga ham o'tib qo'yinglar obuna bo'lib qo'yinglar xuroma tidoiza chiqadi xursand bo'lamiz qo'llab quvvatlab turinglar sog' bo'linglar salomat bo'linglar